Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugun sizga ajoyib savol bilan murojaat qilmoqchiman. Deylik, oddiy savol bo'lishiga qaramasdan fikrlab, o'ylab ko'rishingizni, o'ylab va kommentariyalar javobingizni kutib qolamiz. Ko'pchiligimiz yurishdi, ya'ni bizaniki avtomaktab bo'lganligi uchun, demak, pravaga o'qiydigan joy deb kelishadi, lekin haydovchilik guvohnomasi deb aytiladi. Ya'ni tushuntirib o'tganda haydovchilik guvohnomasi endi bizga o'rganish bo'lib qolgan prava ichi. Xo'p. Endi ko'chadagi yo'l patrul xizmati YPX deb aytiladi. Yo'l patrul xizmati xodimlarini deylik GAI deb murojaat qilishadi. Shunga aytishadi, GAI to'xtatdi va hokazo. Savol shundan iboratki, avvallari davlat avtomobil nazorati bo'lgan, hozirgi kunda davlat yo'l harakati xavfsizligi DYHXB, ya'ni davlat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi deb yuritiladi. Hop, savol shundan iboratki, nima farqi bor davlat avtomobil nazorati va davlat yo'l harakati xavfsizligi nima farqi bor va nechinchi yildan boshlab davlat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, ya'ni DYHX davlat yo'l harakati xavfsizligi deb yuritilgan va nechinchi yilgacha davlat avtomobil nazorati deb yuritilgan. Yillari va sabablari. Ana o'shanda deylik, o'zingizni huquqingizni bilish bilan birgalikda nomlanishiga ham nimaga e'tibor berilganligini yanada mukammalroq bilib olasiz. Agar de bordi yo'l topa olmasangiz, kommentariyalar javobingizni qoldirsangiz, keyingi videolarimizda to'liqroq, oddiy bo'lsa ham, batafsilroq ma'lumotlar beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.